Баробар лайкni bosinglar, даромадан баробар лайкро бизанед срочно. Ҳозир ман шумода хабар мерасонам, барое ки одамое ки 3-4 рӯз билетш рафтагӣ нестай. Ҳозир эфирда бестен, иншолло, ман инстаграморо эфироша сартем, худо хоҳа, гапро мезанам. Хуш, салом алейкум. Кирган баробар лайкни босinglar. Салом алейкум, салом алейкум, ака укалар, салом алейкум, ака ukalar, салом алейкум. Hamma kasa xush omading, hamma xush kelibsiz. Laykni bosinglar. Hozir срочно nimaga efir qilyaptimanki, kimga bilet ketmagan shu 3 kun belli, 4 kun belli, hozir o'shani aytib beraman, nima qilish kerak, чтобы biletlaringiz kelsa. Salom alaykum, salom alaykum, hamma kasa, iltimos, layk bizaning, laykni bosinglar. Bilet bor, olinglar. Harakat qilyaptimanki, finalni tezroq qo'yay. Xo'p, aka, karta Viza bormi? Ha, Viza karta bor, WhatsAppga yozing, inshaalloh, Viza karta jo'nataman. Xo'p, дар YouTube рӯй кестем-ку, WhatsApp, ҳамор дар Instagram рӯй ку. Салом алейкум, aka ukalar, qarang. Ana, kimga bilet bormagan, течение 3 kun bo'libdi. Nimaga WhatsAppga yozgansiz-ku? 91 46ga kim chek yuborgandi, iltimos qilamiz, hammasi qilaman. Hozir YouTubega WhatsApp qo'yibdi, o'shaga jo'nating cheklaringizni, обязательно biletlaringiz keladi. Nima uchunki, har kun o'sha WhatsAppimiz har kun bir marta, bir marta blok bo'lyapti. Shu uchun, akajon, men ochaman, bichi javob beraman, javob beraman, сразу yana blok bo'lyapti, akajon, o'sha WhatsAppimiz. Nima uchunki, SMS ko'p, ikki yarimta, 2,5 ming dona SMS bor ichiga, 2,5 ming odam o'sha WhatsAppga turibdi, успеть qilmabdi. Где то bir 500 odamni javob beraman, yana odamlar yozadiku, yana ko'p bo'ladi, yana blok bo'lyapti. Shu uchun, aka ukalar, o'sha WhatsAppga kim chek jo'natgandi, bu WhatsApplarga jo'nating, inshaalloh, biletlar keladi, aka ukalar, biron muammosi yo'q. Salom alaykum. Harakat qilyaptimanki, finalni ham tezroq qo'yadi. Salom alaykum, salom alaykum. Kirgan barobar, iltimos qilaman hammangizga, laykni bosinglar. Shu uchun hamma parta ссылка. Xo'sh, chiqay, закрепить qilib. Hozir закрепить qilamiz WhatsAppni, qarang. Прикрепить комментарий. Закрепить qildik birtasiga. Hozir bu bularga ham закрепить qilamiz. Как bo'lgan YouTube'da parto Muhammadjon закрепить qilaman, aynan. YouTube'ga ham закрепить qilaman. Закрепить другое сообщение. А, закрепить. Xo'p, закрепить qilganmiz YouTube'ga ham, Instagramga ham закрепить qilganmiz. Yana aytaman, assalomu alaykum, salom. Final harakat qilyapmanki, finalni tez qo'yaylik. Aka ukalar, bilet hozir bor. Qarang. Kim hozir 10 ta сразу oladi, Telegram kanalimizga obuna bo'lib, rasmini WhatsAppga jo'natadi, 3 ta bilet подарка bo'ladi sizga. Салом алейкум, ака, билети маро напартофтем. Ва алейкум салом, акаҷоно. Касера чекоша дар ватсапи 9146 рӯй кардагӣ боша, билетш рафтагӣ набошад, чектона дар ини ватсапо ки оз закрепить кардагим, и дар рӯй ки мера. O'zbekiston efirlarini tarqatyapman, efir tarqatyapmanlarga nima prizlar bor? Aka ukalar, kim efirlarni tarqatadi, kim reklama qiladi, ularga telefon подарка, yana birta moshin подарка bo'ladi. Kim layk bosadi, reklama qiladi, efirlarni hamma joyga nima qiladi. Aka, TJ Behruz, TJ bomba. Xurem Sulton apajon, katta rahmat поддержка uchun. Hammangizga katta rahmat. Kim поддержка qilyapti, rahmat katta, minnatdorman. Salom alaykum, salom alaykum. Xo'sh, ba'd як бародарҷон, birta aka edi, o'tgan o'yinimizga ko'p bilet olgan edi, birta telefon подарка qilgan edim o'sha odamga. Ha, telefonini berganim yo'q. O'sha odam aloqaga chiqsa, bitta telefonni beray. Салом алейкум, бародарҷон. Як одам билет гирифтагӣ буд, вақти скидка буд, яъне телефони ҳамон мондагӣ, ҳамон дар ҳамҷо боша, як бор ватсапда бинависа, акаҷон. О, фикр накунад, ки берӯз маро фиреб кард. Нага дар ватсап бинависа, ҳамон телефонша роӣ кунам, акаҷоно. Ай куҷо буд, намедонам, ё ки сумша роӣ мекунам, телефон роӣ мекунам. Касе ки билет мехарид, якта телефон подарка буд ку, билет бисёр мехарид, 3,5 ҳазор сомон хеле скидка рафтеса буд. Ҳамон одам ҳамҷо да боша, бор бинависа. Хуш, катта раҳмат ҳамаингизга, катта раҳмат поддержка uchun. Laykni bosinglar, aka ukalar. Hozir men to'rtta telefondan efir qilyaptiman: YouTubega efir qilyaptiman, Instagram, Instagram, Instagramga, O'zbekiston olg'aga, Behruz TJ o'ngga, ana Behruz originalga efir qilyaptiman. Faqat sizlar, aka ukalar, kim chek yuboradi WhatsAppga, iltimos qilaman, WhatsAppga jo'natadi. Shu 2 kunni ichiga bilet kelmasa, личка ga yozsa или Instagramga yozsa, или boshqa WhatsAppimizga bir yozib qo'ysaki, men shu WhatsAppga jo'natdim, 2 kun bo'ldi, bilet kelmadi, deb biron aytsa, aka ukalar. Kim qachon bilet, chek jo'natgan, bir oydan oldin jo'natgan, bileti kelmagan, fikr qilmasaki, biz ularni aldadik, bilet bermaymiz. Ne, aka ukalar, bir yil ham bo'lsa, aka ukalar, shu o'yin o'tmagancha shu WhatsAppga yozsa, обязательно biletlari boradi bemalol, aka ukalar. Salom alaykum, salom alaykum. Bu haqiqiy super o'yin. Katta rahmat, opajon, katta rahmat. Salom alaykum, salom alaykum, aka ukalar. O'zbekiston olg'a, Tojikiston ba pesh! Hammangizga katta rahmat. Bizniki man masala bo'lmadi, сразу keldi. Sog' bo'ling, akajon, sog' bo'ling, Zuhriddin akajon. Ha, harakat qilyapman, akajonlarki, shu harakat qilyapmanki, tez biletlarni jo'natay. Yana birta shu biron odam tushunmaydigan odamlarga bir aytib beraman hozir, mefahmondan betim, akajonim. Nimaga men sakkizta WhatsApp birta o'yinimizga qo'yganman? Hozir meni kanallarimizga ikkita o'yin ketyapti: birta Taho o'yin, birta Behruz Xayr o'yin. Ikkita o'yin yana отдельно отдельно kanallarimizga ketyapti. Qarang, busi 11 000 so'm, usi bo'lsa 35 000 so'm. Ho'p, nimaga men har bir o'yinimizga sakkizta WhatsApp qo'yganman? Qarang, kompyuterga просто sakkizta WhatsApp turibdi, qaysiga jo'natsam, o'shandan bilet boradi. Nimaga? Nima uchunki, mabodo busi blok bo'lsa, WhatsAppimiz blok bo'lsa, siz bizlarni topa olasiz, или Instagramga yozasiz, или boshqa WhatsAppga yozasiz, meni topa olasiz. Ana boshqa odamlar o'yin qo'yadi, birta WhatsApp qo'yadi. Shuni kim biladi, kim bilmaydi, o'zi aytib beraman. Boshqa odamlar birta WhatsApp qo'ygan, videoga birta WhatsApp qo'ygan. Mabodo o'sha WhatsAppi blok bo'lsa, siz uni topa olmaysiz. Siz ularga bilet olgan WhatsAppdan, ularga yozgansiz, ular bilan gapirgansiz, keyin uni WhatsAppi blok bo'ladiku, keyin siz uni topolmaysiz. Qachon kanalini topasiz, qachon uni topasiz, keyin ular bilan gapirasiz? Shu uchun shuni men, shu voqea bo'ldi, aka ukalar. Men bir WhatsAppim bor edi, o'sha WhatsApp blok bo'ldi, WhatsApp blok bo'ldi. Men почти ko'p shu klientlarimni yo'qotdimda, hammasi meni yo'qotdi, men ularni yo'qotdim, boshqa bilet sota olmadim. Nima uchunki, klientlar, odamlar, aka ukalar shu o'sha WhatsAppni bilaydida. Hozir bu WhatsApp bo'lmasa, busiga yozadi, bu WhatsApp bo'lmasa, busiga yozadi. Shu uchun, aka ukalar, men sakkizta WhatsApp qo'yganman. Busi blok bo'lsa, biron problema yo'q, usiga yozing, busi blok bo'lsa, busiga yozing, biron muammo yo'q. Iltimos qilaman, aka ukalar, Telegram kanalimizga обязательно obuna bo'ling. Hammangga katta rahmat. Kim so'radiki, O'zbekistondan yutgandi, Tojikistondan yutgandi, bu qaysi joydan yutgandi, kiring kanallarga, tomosha qiling. O'tgan o'yinimizga Tojikistondan yutdi kvartira, ana BZ to'rtni yutdi, shou joyza Opel yutdi, ko'p moshinalar yutdi. O'zbekistondan Boysundan, Surxondaryodan ko'k moshina shou joyzani yutdi bir opa, borib topshirdik. Yana подписаться qilganman, kiring kanalga, ko'ring. Ho'p, yana bir oka moshin yutdi, pulni olib borib topshirdik O'zbekistonga. Bizni o'yinimizda, aka, unaqa emaski, siz moshin yutasiz, sizga sizdan biz половина pulni olamiz, unaqa gap yo'q, akajon. Ko'p savol shunaqa bo'ladiki, biz sizdan yutsang, yutaylik, qanaqa bo'ladi, sizga pul topshiramiz, растаможка pul topshiramiz или половина beramiz? Ne, unaqa bizga emas, akajonlar. Siz O'zbekistondan yutdingiz, O'zbekistonga olib borib moshina topshiramiz. Kim O'zbekistonga yutadi, O'zbekistondan moshina beramiz. Kim Tojikistonga yutsa, Tojikistondan moshina olib beramiz. Kim например, kvartira yutsa, pulini beramiz, agar xohlasa kvartira beramiz, farqi yo'q, akalar. Ana biron лишний pul bermaysiz, faqat shu переоформить bo'ladiku, 100 dollar bo'ladi, shuncha bo'ladi, o'shani topshirasiz o'sha dokument qiladigan odamlarga, tamom. Biron boshqa u o'shani ham topshirmaysiz qachongacha moshina topshiramiz, qo'lingizga beramiz, zabon xatingizni olamiz, aytasizki, men moshina qabul qilib oldim, o'sha dokumentni pulini berasiz o'sha odamimizga, tamom. Biron odamga лишний Вот siz yutdingiz, срочно pul jo'nat, dokument qilamiz, bunaqa bizga yo'q, aka ukalar, pul bermaysiz. Shu bilet oldingiz, 11 000 so'mga birta bilet oldingiz, bir dona oldingiz, например, Shohjo'zani urdingiz, o'sha birta biletdan Shohjo'zani olib borib sizga topshiramiz, лишний pul bermaysiz. Bu taqdir, nasib, aka ukalar. Bu biron odamlar aytadiki, bu buncha arzon, buncha arzonga moshin bermaydi. Aka ukalar, bu buncha arzon odam ko'p bilet oladi. Siz olasiz, u aka oladi, bu aka oladi, u aka oladi, hamma oladi, o'sha pul yig'adi. Men buni moshinni pulini beraman, moshinni uyinga, shu uyinga qo'yaman. Pul yig'adi, yig'adi, keyin kvartirani sotib olaman, aka ukalar. Bu o'yin sizni pulingizdan hammasi yig'adi, keyin men o'sha puldan o'zimni protsentini olaman, shu расход ni olaman, biron bichi o'zimga olaman. Keyin astalik hammasi shu prizlar qo'yganmiz, hammasi sizniki bo'ladi, akajon. Shu uchun faqat xayr deb oling. Kim yutsa, faqat xayrlik bo'ladi. Ko'taraman, бародариҷон, тоҷик гап мезанам қайси шумо. Илтимос мекунам, акаҷон, касе гирифт, хайр гуфта гирин. Ман барои чунин ҳашта ватсап мондестам, ҳашт дона ватсап, барои он ки, акаҷоно, шумо маро гум накунед. И ватсап блок шуд, ишта рӯй менависен, ишта блок шуд, ишта рӯй мекунен, акаҷоно. Ҳамин сабаб, акаҷон, илтимос мекунам ҳаматонро. Бисёр бозингаро шумо медонед, ки як дона ватсап мондагиам, як дона ватсап блок мешавад, дигар ӯро ёфта наметавонед. Шумо маҷбур мешем ва каналша бикоен. Дар ватсап мо бисёр шумо менависем, ки вай мара блок карда. Не, ватсапш блок мешава, дигар шумо уда нависа наметавонед, ваям қад шумо дигар суҳбат карда наметавонем. Сабаб ма ами кор нашавад гуфтам, ма ҳашта ватсап мондагиам. Аввал чорта монда будум, ҳамун чорта дидим, иш маҳкам шуд, иш қийинтар шуд. Ма ҳозир ҳашт дона ватсап мондагиам. Як компютер мекушом, ҳашт дона ватсап хатор истодагиай. Ишта шумо чек рӯй мекунед, билет мерава. Просто шумо чектонро дар як ватсап рӯй кунед, 24 соат жда кунед, баъзе вақт якним сутка ждать мекунед, 30 соат, 35 соат жда мекунед, билетон меояд, баъзе вақт дарав дарав меояд. Ҳамин сабаб, акаҷоно, хавотир нашед, иншолло, ки фақат хайр гуфта гирен. Каналонда обуна шавед, телеграм каналда обязательно обуна шавед, акаҷоно. Закрепить чихе кунам? Прикрепить комментарий кардам, ишам прикрепить комментарий. Ака укалар, лайкni bosinglar, особенно, aka ukalar, kim Instagramga tomosha qilyapti. Hozir Instagramni men o'chiramanku, просмотр заново kim просмотр kiradi, keyin o'sha просмотр ni hisob qiladi. Kim xohlasa, shu kanal reytingi baland bo'lsa, iltimos qilaman, YouTubega kiring, Behruz TJ o'yinga kiring, iltimos qilaman, laykni bosing. O'sha yerga, YouTubega qancha просмотр oladi, o'shancha turadi просмотр i. Iltimos qilaman, aka ukalar, hamma kirsa YouTubega, reytingi baland bo'lsa, YouTubeni kanalimiz zo'r bo'ladi. Behruz TJ o'yinga kiring, 32 500 ta nima bor, подписчик imiz bor. Xudovand oson, manam boram. Omin, omin, Hadisa opajon, inshaalloh. Бародар, финал ка, иншоалло, ҳаракат кардистам, акаҷон. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом, акаҷон Бахтиёр. Ака Бахтиёрҷон, зинда бошед. Ассалому алайкум, ака, оин қачон? Ва алайкум салом, Холмуродҷон, ҳаракат қилибman. Борми, tushunmadim, akajon. Assalomu alaykum, qandaysiz? Sog' omon. Va alaykum salom, sog' bo'ling, aka ukalar. Hammangizdan kechirim so'rayman, akajon, успеть qilmayman men hammangizni smsni o'qib, успеть qilmayman, aka ukalar, iltimos qilaman. Agar biron savol yana bo'lsa, inshaalloh, личка ga yozib qo'ying. Xo'sh, kim hozir? Assalomu alaykum. Va alaykum salom, Muhammadjon akajon. Boshlaylik, akam, inshaalloh, boshlaymiz o'yinni. Assalomu alaykum, o'yin qachon bo'ladi, Azamat akajon? Va alaykum salom. Harakat qilyapman, o'yinni tezroq qo'y, akajon. Assalomu alaykum, Sash. Va alaykum salom, aka, xush kelibsiz, aka ukalar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, aka? Hammaga omad, o'yinga oz qoldimi? Va alaykum salom, Ilhomjon, harakat qilyapman, akajon, sog' bo'ling. Xo'sh, bilet uni nechta, akajon? Soni shu pullar yarasha, akajon. Telegram qani, Telegram, akajon? Личка ga yozing или WhatsAppga yozing, ссылка sini jo'nataman, akajon. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Bo'zi kay mешавад? Ҳаракат кардистам, акаҷон, ҳаракат кардистам. O'zbekiston, O'zbekistondan ham o'ynasa bo'ladimi? Ha, akajonlar, hozir shu O'zbekistondan почти 80% biletlarimni O'zbekistondan olyapti, akalar. Shu o'tgan o'yinimizga Shohjazani O'zbekistondan urdi, shu o'yin hammasi уже почти O'zbekiston olyapti. Hozir Tojikiston ham zo'r olyapti, O'zbekiston ham вообще hamma shu o'yinga вообще e'tiqod qilgan. Shu Alloh rozi bo'lsin sizlardan, akajon, ukalar. Shu xayr deb olinglar, hammangizga xayrli bo'lsin. Xo'p, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum salom Shahzod, sog' bo'ling, xush kelibsiz aka ukalar. Xo'sh, Behruz aka, savol dodam. Aka Amor Fatih akajon, успеть накардесам, бахшиш akajonim. Assalomu alaykum aka, sog' omad bo'ling, faqat olg'a aka, sog' bo'ling. Va alaykum salom Rovush aka, Rovuz, sog' bo'ling akajon. Xo'sh, assalomu alaykum Behruzjon, badpesh. Va alaykum salom Farruh, Farruhjon, katta rahmat. WhatsApp ishlamaydimi? 5 ta oldim. Akajon, kimniki WhatsAppi ishlamasa, nomeriga звони qilamiz. Agar bizni WhatsAppimiz ishlamasa, boshqa WhatsApp bilan sizga звони qilamiz. Kimga bilet borgan, biron muammo yo'q akajon. Sizni biletlaringiz hammasi kompyuterga turibdi, biron muammo yo'q aka ukalar. Faqat akajonlar, kimga bilet bormagan, o'sha odamlar yozing. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Shohjoiza chi guftagish? Shohjoiza, shohjoiza, ya'ni katta prizimiz, самый главный prizimiz shohjoiza. Nima deydi, o'sha самый главный priz bo'ladida, katta shohjoiza. Keyin ikkinchi shohjoiza, uchinchi shohjoiza, to'rtinchi, shu hammasi shu qimmat qimmat narsa уже shohjoiza bo'ladida bizga. Sovrin, sovrin, katta sovrinimiz. Akajon, Alloh ijodingizga barakat bersin, ilohim. Omin, omin akajon, aka Murodjon, sog' bo'ling. Aka ukalar, hamma biladiki, men tojikman, Tojikistondanman. Inshaalloh, harakat qilyaptiman aka ukalarki, o'zbekcha gapiray, harakat qilyaptimanki, xato qilmay. Agar biron xato qilsam, biron qo'shiq gapira olmasam, aka ukalar, kechirasiz. Harakat qilyapmanki, o'zbekcha gapiray. Bardorajon, hazor rahmat kalom барои дастгирӣ. Aka, qachon aka, sog' bo'ling. Harakat мекунем, акаҷон. Ин мардуми Ӯзбекистон, мардуми Тоҷикистон бисёр билет мехаранд, акаҷон. Ҳаракат кардам, ки хеле ҳамин бозиҳо тез бигзара, иншоалло ки. Бародариҷон, ина канали касе ки бо саволо метиҳам, марҳамат, дар Беҳрӯзтиҷи 10 дар Инстаграм бинависед, полный тоҷикӣ ҷавоб метиҳем. Касе ки дар Ӯзбекистон олғат менависа, вай ӯзбекӣ ҷавоб метиҳем, ё ки дар Беҳрӯз оригинал менависа, ӯзбекӣ ҷавоб метиҳем. Дар канали Беҳрӯз чорта нӯҳ бинависа, одам тоҷикӣ ҷавоб метиҳем. Хоб, баъд, бародариҷон, бозии ҳаррӯза сар метиҳем. Худо хоҳад, пага пагоҳи дигар ҳаракат мекунем. Бозии ҳаррӯза каналда меравам, Муҳаммадҷон мебурояд, қад шумо суҳбат мекунам. Оз Муҳаммадҷонам бия, Муҳаммадҷона нишотем то на Муҳаммадҷон. Ака укалар, ҳозир bir kundan keyin, xudo xohlasa, mini o'yin borku, har kun o'yin bo'ladi, o'shani o'yinam boshlaymiz. U o'yinga ukam barandalik qiladi, u o'yinga ukam shu o'yinga o'ynaydi. Hozir sizga Muhammadjonni ko'rsataman, hamma bilsa, hamma ko'rsaki, shu Muhammadjon meni ukam, kenja ukam Muhammadjon. Shu mini o'yin o'tkazamiz. Shu mini o'yinga kim bilet oladi, yana bu o'yindan ham bilet подарка beramiz. Kim mini o'yinga bilet oladi, 10 ta oladi, birta, ikkita, o'sha o'yindan подарка beramiz. Ho'p, mini o'yin, mini o'yin qanaqa bo'ladi? Har kun bilet olasiz, har kun o'ynaydi. Например, 500 ta bilet o'ynaydi, o'sha 500 taga 100 tada, 50 tada priz bo'ladi. Shu televizor, холодильник, telefonni, pulni, 100 dollarlik или 500 dollarlik dollar, shunaqa bo'ladida, aka ukalar. Prizlar qo'yamiz, чтобы mini o'yin ham bo'lsa. Kim xohlaydi, marhamat, yozib qo'ying. Keyin o'sha отдельно kanalga efir qilib, отдельно kanalga yana reklama qo'yaman. Muhammadjon, hozir Muhammadjonni ko'rsataman, ukamni. Bu yoq, Muhammadjon, assalomu alaykum. Салом алейкум ҳама каса, зинда бошен. Шероина, раҳмат барои дастгириё. Ака укалар, салом алейкум, соғ болин, лайкни bosinglar. Aka ukalar, shu Muhammadjon kenja ukam bo'ladi, sob родной, родной ukam bo'ladi. Kim Muhammadjonni ko'rganni biladi, kim ko'rmaganni ko'rsa, bu ukam, xudo xohlasa, bu student ukam, bu o'qiydi, o'qiydi. Shu uchun, aka ukalar, kim xohlasa, mini o'yinga Muhammadjon ukam shu o'yinni o'tkazadi, marhamat. Har kun bo'ladi, har kecha. Shu bilet olasiz, shu bugun, shu bugun o'yin bo'ladi. Shu сразу o'yin o'tsa, shu bir shu bir kunni ichiga shu o'yindan boshlaydiku, yana новый o'yin. Shu paytga уже sizlarni prizlarni hammasini jo'natadi. Kim bilet oladi, bilet oladi, kim yana pul, pul shu jo'natadi, yana efir shunaqa bo'ladi. Daxotir o'yin qachon bo'ladi? Xudo xohlasa, harakat qilayotgan, o'yinni ham tezroq qo'yaylik, akajonlar. Ho'p, sog' bo'ling, omad tegmasin, sog' bo'ling, sog' bo'ling, hammangizga o'tiraman. Вот, Muhammadjon, yana bir marta salom alaykum. Салом алейкум, ҳама каса, хуш омадед. O'zbek yozdim. O'zbek ham gapiradi, tojik ham gapiradi. Salom alaykum, aka ukalar, xush kelibsiz. Mini o'yin beradi, akajonlar. Har kun beradi-da. Har kun efir beradi, efirdan o'yin beradi. Keyin prizlari kartchani shab O'yin o'tadi, bizlarni joyiga shu topshiramiz. Harakat qiladiki, o'zbekcha ham gapirsa, o'zbekchani qo'shirib bilmaydi, lekin o'yinni o'tkazadi. Чётко gapira oladi. Салом алейкум, Falon falon акои o'pa oladi hammasi. Тоҷик, зинда бошед. Раҳмат барои дастгириҳо. Ҳар рӯз бозии мини мешавад, ҳар бега мешавад. Ҳама бозӣ мегзарад дар прямой эфир, ҳамҷо капсула мекунем, прямой эфир дар капсулара бозиро мегзаронем, билетҳоро мехонем, рӯйхат ҳамонҷо бо ҳамон шаб мебурӯям, мебинем, ҳамон шаб призҳоро қабул мекунем, бо пагоҳуш бо бозии нав мешавад. Да, ҳар рӯз ҳам хел бозии нав, бозии мини мешавад. Призои ҳами компютери пуливу телевизор, телефон, ҳарчи призои 2000-а, 3000-а, 5000-а ҳам хел пур мешавад, 20 000-а ҳар бега мешавад, да. Inshaalloh, aka ukalar, shu narx, mini o'yinimizga narxi shu 200 rubl qilamizda, shu нормальный bo'ladi. 200 rubl shu qancha bo'ladi? 30 000 bo'ladi. Shu 30 000 so'm bo'ladi o'zbek so'miga. Hammasini yana aytib beramiz, aka ukalar. Xo'p, sog' bo'ling. Kim Taxo o'yini so'rabdi, akajonlar, Taxo o'yinga ham yana efir qilaman, aka ukalar. Taxo o'yinga ham men ham efir qilaman, Otabek akam efir qiladi. U Beruz TG nolga bo'ladi, u Beruz TG, Beruz 03 TJ borku, o'sha kanalimizga bo'ladi. Ikki kanal u отдельно kanalimiz, YouTube'ga ham Beruz TG 01 ga bo'ladi, ana Instagram, shu ikki kanalga. U ham, u kanalga ham efir qilamiz hali, Xudo xohlasa. Bu hozir o'yinimiz nima bor? Shou joizamiz shu трехсотка, kvartira, shu Malibu, shunaqa mashinlarda. Sog' bo'ling. Gazini bosamiz, laykni bosamiz, aka ukalar. Iltimos qilaman, YouTube'ga kiring, laykni bosinglar, aka ukalar. Laykni bosing YouTube'ga, layk, особенно laykni YouTube'ga bosing. Shu video chiqsa Instagramda, keyin laykni ham bosing bo'ladi, aka ukalar. Faqat videolarni tarqating, shu tezroq o'yin bo'ladi, aka ukalar. Kim xohlasiki o'yin tezroq bo'lsa, videolarni har joyga tarqating, har tanishingizga jo'nating. Упоминать qiling, repost qiling, aka ukalar, сохранить qiling. Hammangizga omad. Xudo qilsaki, kim поддержка qiladi, kim yuragi to'q qilib, yuragi toza qilib shu bilet oladi, Xudo qilsaki, noumid bo'lmasa, mashina yutsa, kvartira yutsa, pul yutsa, aka ukalar. Shu o'xshagan shu o'yinga o'tgan o'yinimizga bir opa O'zbekistondan yutdi, Boysundan shu joiza olib borib topshirdik. Довольный, hamma чётко peshvoz oldi. O'sha opamizga o'xshab siz ham yutsangiz, shuni olib borib topshiraylik. Efirdan tarqatib, WhatsAppga skrinshot qilib tashlab, menga nima chiqadi? Aka ukalar, bu taqdir, nasib bu. Kim ko'p поддержка qiladi, biron telefon, biron konvert pullar, biron narsa inshaalloh подарка beramiz, Xudo xohlasa, ko'p поддержка qilsa. Самое главное, kim shu reklama qiladi, поддержка qiladi, bitta mashinani подарка bor shu uchun. Instagram, YouTube'ga inshaalloh. Xo'p. Xudo xohlasa, harakat qilyapman, o'yin tezroq qo'y, aka ukalar. Xo'sh, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Yana aytib beraman, aka ukalar. Hozir yana bir marta o'yinni, mini o'yinimizni aytib beraman, keyin Xudo xohlasa gapiramiz. Shu qarang, aka ukalar, mini o'yin bo'ladi har kecha. Har kecha shu Muhammadjon ukam o'tkazadi, har kecha o'yin bo'ladi. Shu narxi где-то 200 rubl bo'ladi. Har yana ссылка sini ham qo'yaman, Xudo xohlasa, bu kanallarimizni. Har kecha final bo'ladi. Finalga прямой final, har kecha bilet sotamiz-ku. Har kecha shu прямой efirga biletlarni hammasini kapsula qilamiz, lototronga solamiz, quti borku, коробка, o'shaga solamiz shu прямой efirga. Keyin efir o'tadi-ku, qancha biletlar qoladi, hammasini o'sha прямой efirga o'qiymiz, qancha bilet qolgani hammasini ko'rsatamiz. Keyin ro'yxat, g'oliblar, ro'yxat, biletlar hammasi Telegram kanalimizga yana chiqadi, yana ko'rasiz, prizlarni hammasini joyiga topshiramiz. Har kecha shunaqa o'yin bo'ladi, aka ukalar. Kim xohlasa, marhamat, mini o'yin bu. U mini o'yin bo'ladi. U har kecha. Kim yana u mini o'yindan ham bilet oladi, bu o'yindan ham yana подарка bilet beramiz. Bu Muhammadjon ukam, kim bilmaydi, bilsa, zinda bo'ling, barodarjon. Men olg'anim bilet. Yo'q, akajon, 11 000 so'mlik o'yinimiz, akajon, taxo o'yinimiz emas, akajon. U shu трехсотка ni o'yini, akajon. Xo'p, sog' bo'ling. Instagram, xo'p, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aka ukalar. Assalomu alaykum, aka, bilet inshaalloh мегирам, гап нест, акаҷон. Ва алайкум салом, Садуллоҷон, зинда бош, акаҷони ман, зинда бош, ҳазор раҳмат калон, ҳазор раҳмат. Хуш, номерои WhatsApp. Беҳрӯз акаҷон, вақт тек boshlarmi? Inshaalloh, harakat qilyapman, akajonlar. Laykni bosinglar, iltimos. Shu YouTube kirib laykni bosinglar. Harakat qilyapman menki tezroq o'yinni qo'y, aka ukalar. Ҳазор раҳмат ҳаматона, katta rahmat hammangizga. Hamma Tojikiston ба пеш, O'zbekiston olg'a. Katta rahmat hammangizga. Shunoq ketsa, Xudo qilsaki, shunoq prezidentlarimiz shu boshimizga sog' salomat bo'lsa, bizni prezidentimiz, sizni prezidentingiz, hammasi sog' salomat bo'lsa, shu aka uka shunoq ketsa, shu shuni hozir qarang, прямой boramiz O'zbekiston, без проблем boramiz, kelamiz, siz kelasiz, borasiz, biron muammo yo'q. Biznes qilamiz, biznes qilasiz, biron muammo yo'q. Shu kunlarni kim fikr qilaydi? Давно eski paytga kim fikr qiladi, shunaqa payt bo'ladi. Bu shukur qilamizki, prezidentlarimiz shunaqa, Alloh xohlasa, hammasi bo'ladi. Prezidentlarimiz shunaqa qildi hammasini, tinchlik, inshaallohki, Xudo xohlasa, hammasi yana yaxshi bo'ladi. Hammaga katta rahmat. Salom, bozi. Va alaykum salom, akajon. Bozi o'zi си мошина рафтеса, нархи билет 8 сомонӣ. Xo'p, sog' bo'ling, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Успеть qilmabdiman o'qib. Assalomu alaykum, брат. Xo'sh, Telegramga подробнее yozib, o'yinda qancha bilet, qancha priz bor? Inshaalloh, akajon. Qarang, biletlarimiz shu, biletlarimiz shu yarasha prizlar. Bu moshinalarni puli chiqadi, shu moshinani puli chiqadi, prizlarni puli chiqadi, keyin aniq bo'ladi qancha bilet bo'ldi deb, qancha pul bo'ldi deb, hammangiz bilasiz, akajon. O'yinimiz arzon, narx biletimiz arzon, 11 000 so'm, aka ukalar, qimmat emas. Yana hozir kim Telegramga obuna bo'lib, сразу 10 ta oladi, chek, shu chekini WhatsAppga jo'natadi, Telegramni rasmini WhatsAppga jo'natadi, 10 taga uchta подарка beryapmiz, akajon. Uchtaga, 10 taga uchta подарка bo'ladi sizga, aka ukalar. Faqat laykni bosinglar. Qarang, akajonlar, shu uchun harakat qilyapmanki, mening hamma Telegramga kirsa. Shu Telegram вообще zo'r, akajonlar. Shu любой время Telegramga shu xabar olasiz siz. Особенно iltimos qilaman, agar siz WhatsAppga bo'lmasa, Instagramga yozib qo'yingki, ссылка ni, Telegramni ссылка sini tayinlang. Biz Telegramni ссылка sini tayinlaymiz sizga. Yana Telegram ссылка sini tayinlaganmiz, ko'p odamlarga tayinlaganmiz. Iltimos qilamiz, akajonlar, o'sha Telegramga kirib, Behruz 929 53 53 553 53 58, shunaqa yozgan odam, shu прямой kirasiz, akajonlar, подписаться qilasiz, sizdan biron narsa ketmaydi, просто подписаться qilasiz. Nima uchunki, mabodo shunaqa bo'ladiki, hozir shunaqa problema bo'lyaptiki, Rossiyadan голосовой qila olmayapti bolalar, bir xillari SMS nima qilib jo'nata olmabdi, rasm jo'nata olmabdi bir xillari. Shu uchun, aka ukalar, biron любой nimasi bo'lsa, hali bir programma qilyaptiman, aka ukalar, o'sha Telegramga tayinlayman. Hammasi, hammalaringiz shu ссылка siga kirib, o'sha programmani скачать qilasiz. Keyin biron boshqa biron narsa kerak bo'lmaydi sizga. Shu nima bo'lsa, siz прямой o'sha programmamizga kirasiz. Behruz TG programma qilyaptiman, akajonlar, уже почти tayyor bo'lyapti. O'zimni programmam bo'ladi, собственный programma bo'ladi. O'shaga kirasiz, WhatsApp kerakmi, узбекский karta kerakmi, российский karta kerakmi, Telegram kerak, YouTube kerak, nima kerak bu, или новый video chiqadi, o'sha hamma knopkalar bor, hammasi joyiga. Kirasiz, o'ziz ishlaysiz. Nima bu, YouTube borku, YouTube, shu TikTok, Instagram, shunaqa programma o'zimniki bo'ladi, aka ukalar. Kirasiz, nima xohlasiz, ichiga tomosha qilasiz. Любой время, aka ukalar, topasiz bizni. Xo'sh, katta rahmat hammangizga, katta rahmat. Laykni bosinglar. Instagram, YouTube efir qanaqa, bir yozib qo'ying, akajon. Bu qarang, ofis bu, hozir новый joyga nima qilyapman, efir qilyapman. Bir yozib qo'ying, qanaqa efir, четкий, toza, biron muammo yo'q, четкий, biron muammo yo'q. Qani, Instagrammi, YouTube? YouTube. YouTube, a? Biron problemasi yo'q, a? Самый qimmat nima olganman, internet olganman, самый qimmat olganman. Agar biron muammo bo'lsa, Просто har kompaniya отдельно ku, shu kompaniyadan самый qimmatini olganman. Zo'r, zo'r. Inshaalloh, xudo xohlasa, shu mini o'yin shu четкий, hammangiz четкий qarab tursangiz, biron xira bo'lmasa, biron o'chib nima qilmasa. Biron vaqt bo'ladiki, boshqa joyga efir qilay, biron o'chadi, biron xira bo'ladi. Shu uchun, aka ukalar, sizga качественный video beryaptimanki, sizlar ham что nima bo'lmasinlar. Бозӣ нашуд, бозӣ шудааст, акаҷон. Иншоалло, бозӣ мешавад бемалол, акаҷоно, бозӣ мешавад. Ҳамин самый главное, акаҷоно, дер ояд, шер ояд, акаҷоно. Дар бораи бозӣ гап зан, ака. Алло, дар бораи бозӣ гап зестам, акаҷон. Лайкҳоро бизанед. Билет ҳаст, гирифтан гиред. Нархи билет 8 сомон. Касе ки Тоҷикистон мехара, касе ки Ӯзбекистон мехара, 11 000 суми ӯзбекӣ. Бехрӯз ака, ман ман скриншот qilib, ko'p skrinshot qiling, akajon. Kim ko'p, самый главное, ko'p skrinshot qiladi, akalar, WhatsAppga jo'natib turadi, akajon, videolarimizni. Inshaalloh, priz bor, biron telefon, pulni подарка bor sizga, бародарҷон. Касе ки бисёр дастгирӣ мекунад, ҳамин упоминать бисёр мекунад Инстаграмда чи дигар сайтҳо дар рӯй мекунад, ҳаморо скриншот карда WhatsApp дар рӯй кардан гирем, чи дар Инстаграм рӯй кардан гирем. Иншоалло, ки охири бозда нигоҳ мекунем, касе ки бисёр дастгирӣ кардаги, ҳамода подарка мекунем. Бо ин рӯз як апа ҳаста, Умеда, бисёр дастгирӣ мекунад. Ҳамин рӯз, бародароҷон, якта телефони 1200 сомона гирифта дода мешавад. Ман худам успеть накардам, ман худам кор доштам, нарафтам. Ҳамин худаш рафт, ҳамин телефонбозор рафт. Айҷа гуфтам, фалон а 05 бира, бибин чанд сума. Гуфт 1200 сомон. Ҷошта пулша партум, 1200 сомона телефона гирифт, рафта. И бародари ҷон, дастгирӣ кунед шумо. Иншоалло, мо ҳам бетараф намемонем, шумо ки дастгирӣ кардем. Барои худтон медонед, ки ҳатто апай Умеда ҳаста. Агар ҳаминҷода шумо дида бошед, Умеда нависагият номша, бисёре баъд поделиться мекунад. О, як муаллимаи дига буда, як тарафи Хуҷанд, вайдам як телефон ваъда кардагим, бояд вая роӣ кунем телефонша. Бисёр нашавам, хеле пул мепартом, мерава, ягоншо мехара, иншоалло, худо хоҳа. Ӯ муаллимаро номша фуромӯш кардам. Ман худам, акаҷону апаҷону, ман худам нигоҳ мекунам, касе ки бисёр дастгир кардааст, сразу аморо одама сразу менависам. Ҳозир як апаи дига, Хурам ҳаста, Хурам, Хурам Султон. Худо хоҳа, и апа да иншоалло подарка ҳаста, баро ки ай ҳамада бисёр ҳамин апа дастгир мекунад. Реальный гарантия метиҳем, ҳозир дан момент ай ҳамада бисёр ҳамин апа дастгир кардааст. Апа вафтам ай Ӯзбекистон ки ай Қазоқистон, намедонам, бисёр дастгир кардааст. Индам подарка ҳаст, худо хоҳа. Ака ukalar, shu kim ko'p поддержка qiladi, xudo xohlasa, o'zim ko'rib ko'rib o'sha odamga звонить qilib или yozib, подарка sini отдельно отдельно beraman. Shu Xurram Sulton apamiz bor hozir, shu apamizga ham xudo xohlasa biron подарка bo'ladi, biron telefondir, biron puldir, biron narsa inshaalloh qilamiz, xudo xohlasa. Nima uchunki ko'p поддержка qiladi, o'zingiz bilasiz. Biron biron men, ya'ni даже stories ham qilaman shu apaniki, ko'p поддержка qilyapti deb. Shu bugun bir opamizga birta telefon berdik. Shu nimaga o'sha borib magazinga kirib, o'zi kirdi, birta telefonni pulini jo'natdim. 125 dollar turar ekan, shunaqa pulni jo'natdim, o'zi oldi. Umida degan bir opamiz ko'p поддержка qiladi, kim bilsa. Shunaqa, aka ukalar, inshaallohki, harakat qilaman. Siz ham поддержка qiling, inshaalloh. Man harakat qilaman, biron odamlarga подарка qilay. Просто так bo'lmaydi. Siz harakat qilasiz, поддержка qilasiz, men ham harakat qilaman, aka ukalar, biron подарка qilay. Ana, biletimiz bor. Narxi biletimiz 11 000 so'm, 10 tasiga birta qo'shib beramiz. Hozir kim Telegram kanalimizga obuna bo'lib, chekini WhatsAppga jo'natyapti, aka ukalar, 10 taga uchta подарка beramiz. Kim, aka ukalar, qarang, срочно xabarimiz efir. Aka ukalar. Mana Muhammadjon. Ana Muhammadjon, shu mini o'yinimizda Muhammadjon ukam nima qiladi, o'yinni o'tkazadi. Xo'sh, shu uchun, aka ukalar, shu kim gap, shu 3 kun bo'ldi, xo'sh, 4 kun bo'ldi, bileti kelmagan bo'lsa biron odamni, новый WhatsApp qo'yganman, o'sha WhatsApplarga chekini jo'nating. Aytingizki, bilet menga kelmagan. Обязательно sizga bilet jo'natamiz, aka ukalar. Nima uchunki WhatsAppimiz bir WhatsAppim bor, aka ukalar. Odamlar ko'p yozyapti. Akbar akajon, xush omading. Odamlar ko'p yozyapti. Shu ikki, hozir 2,5 ming SMS edi. Bolalar shu javob berdi, javob berdi, почти 200 hamma javob beradi, yana odamlar yozadi, yozadi. Shunaqa 200, 2000 ga где то 200 qoldi, shunaqa, shuncha qoldi, yana blok bo'ldi. Har kun bir marta o'sha WhatsAppimiz blok bo'lyapti. O'sha WhatsAppga odamlar ko'p yozgan или ko'p chek jo'natgan, kimga bilet kelmagan, WhatsAppimiz Oxiri 91 46. Kim shu WhatsAppga chek jo'natgandi, bileti kelmagan bo'lsa, hozir WhatsApp jo'natyapman sizga. Shu WhatsApplarga chekingizni jo'nating, обязательно biletlaringiz keladi aka-ukalar. Xo'sh. Nega meni поддержка qilib bilmaysizmi? Umidjon akajon, kim поддержка qilyapti? Inshaalloh ko'p поддержка qiladi, inshaalloh подарка sini oladi. Kim shu musobaqa bo'ladi, kim 10 ta, 20 ta, 5 ta, 100 ta, 1000 ta shunaqa поддержка qilyapti akalar, usu o'sha kompyuterdan nima aniq qilib nima qilamiz aka-ukalar. Biron muammosi yo'q. Faqat laykni bo'lsinlar. Hammangizga omad, hammadan omad. Bardarjon azor rahmat kalom mardumi Tojikiston, mardumi O'zbekiston, Xudo nigahbonton bo'sha. Savol bo'sha WhatsAppdan navisang, Instagramdan navisang, Bardarjon обязательно javob metim. Aniq bo'ldimi? Finalni aniq qilganim yo'q. Bo'zi 8 somona kay mешавад. Inshaalloh harakat mekinam, harakat mekinam tezda ruz bo'ziraman. O'yin qachon bo'ladi? Xudo xolasa harakat qilyapman, o'yinni qo'y aka-ukalar. Hammangizga katta rahmat. Men aka-ukalar Instagramlarni hammasini o'chiraman. Kim xohlaydi YouTube'ga kiring, Behruz TJ o'yinga kiring, gapiramiz. Nima uchunki aka-ukalar успеть qilmoqdimanki SMSlarni hammasini nima qilay. Hamma biron savol bo'lsa WhatsAppga yozing или Instagram, YouTube'ga kiring. Men YouTube'da SMSlarni javob beraylik, успеть qilmoqdiman aka-ukalar. Xo'p aka-ukalar, Instagram aka-ukalar, Instagramlik odamlar, hammangizga katta rahmat. Minnatdorman поддержка uchun. Agarki YouTube'ni topmasangiz akajonlar, Telegramga kiring. WhatsApp nomeringiz ishlamayapti. Ha akajon, shu nomerim aka Jumabek, shu nomer ishlamabdi hozir, blok bo'lgan. Har kun bir marta ochamiz, yana blok bo'ladi. Ochaman, yana blok bo'ladi. Ha, xayratki polisi blok bo'lmagan. Shu 5 kun beri har kun bir marta blok bo'ladi. Yana ochaman, запрос beraman, o'chaydi. Ha, shu busi yaxshida, bir xil WhatsAppimiz вообще o'chmaydi. Blok bo'lib bo'ladi-ku, вообще keyin o'chmaydi. Hammangizga katta rahmat. Instagram aka-ukalar, kiring YouTube'ga, biron savol bo'lsa YouTube'ga javob beramiz. Hammangizga omad, katta rahmat. Instagram kiring YouTube'ga, YouTube'ga gapiramiz aka-ukalar. Hammangiz sog' bo'lsin. Instagramni o'chiraman. Instagramlarni. Xo'sh. Xo'sh. Поделиться qilamiz. Busini поделиться qilamiz. Xo'sh, busini ham o'chiramiz, поделиться qilamiz. Xo'p, aka-ukalar, sog' bo'ling. Biron savol bo'lsa, YouTube'ga kiring aka-ukalar. Xo'p, завершить. Поделиться qilamiz. Xo'p, keyin ustiga biror narsa qo'yamiz. Aka-ukalar, hammangizga katta rahmat поддержка uchun. Xo'sh. Hozir YouTube'ga kirib hamma savolni javob beraman, Xudo xolasa. Nima uchunki Instagram kim xohlasa kiradi YouTube'ga, javobini обязательно savolni javobini oladi. Xo'sh. Kiramiz YouTube'ga. O'yin qachon? Xudo xolasa o'yini Xudo xolasa xabar beraman. Ro'yxati burd kardagi yoki jo'ba mebroyat. Sheraljon dar Telegram kanali Behruz aka 11 so'mga qobi mashinasini bormi? Akajon ha 11 ming so'mga Cobalt urasiz, yutasiz, farqi yo'q, olasiz. Xo'p, omad aka ishlaringizga katta rahmat akajon. Aka o'yin qachon? Harakat qilyapman. Говорит привет, привет, привет. Aka bo'zi 8 somona kay mегзарад. Qosimjon harakat qilsam teztar shavад. Aka aziz bad як yana bo'zi hastmi? Aka azim bad yana bo'zi hastmi? Bali bali. Ural akajon bali bad in bo'zi bo bo'zi hast. Ham xiraftan мегирад akajono. Ман лицензия дорам, ЖДМ дорам, иншалло ки бо лицензия буд шава, бо айнав лицензия мегирем, бо дальше кор мекунем, Худо хоҳад, иншалло. Бемалол, ҳамин документҳоро, налогҳоро супоридастем, кор мекунем. Ака гап yo'q, ko'pchilikni xursand qilyapsiz. Akmaljon, sizga ham katta rahmat, minnatdorman. Aka men 10 ta bilet, 10 ta bilet giriftam, як подарка кардем. Гап нест, мерай Mirail, zinda bo'shing. Hazor. Assalomu alaykum, aka. Va alaykum salom, Hamdamjon, zinda bo'sh. Aka, o'yin qachon? Harakat qilyapman, o'yinni tezroq qo'y, akajon. WhatsApp ishlamayapti. Bahrom akajon, bu WhatsApp hozir ishlamayapti. Hozir biron soatdan keyin WhatsAppni ochaman, xudo xohlasa, bemalol, aka ukalar, WhatsAppni ochaman. Xo'sh, hozir bir qaray qoling WhatsAppga, agar nima bo'lsa, ochsa, hozir ochaman, aka ukalar. WhatsAppni ochaman, aka ukalar. Keyin biron soat turadi, yana blok beryapti. Bu WhatsApp shu telefonga turibdi. Вот, 24 soat запрос yuborganmiz. Hali запрос ga turibdi. Hozir agar ochgan bo'lsa, запрос yuborganmanda, agar ochgan bo'lsa, o'zi nomerini teraman, ochgan bo'lsa, SMS kelsa yaxshi. Kelmasa yomonda. Xo'sh. Yo'q, hali bu, qarang, hali blok borgan. Заново teraman. Qarang, aka ukalar. Заново teraman. 06. Вот, nomerni ko'rdingiz, a? Shu nomer hozir ishlamayapti. Inshaallohki, полностью blok bo'lmasa yaxshi. Вот, запрос yuboraman. Qarang. Запрос yubordim. Shunaqa deyapti. Раз отправить qilganman-da, o'zi buni ko'ra qoling. Hali ko'rmagan. Inshaallohki, ochsa yaxshi bo'ladi. Ochmasa, agar bu WhatsApp ochmasa, inshaallohki, aytdim-ku, shu WhatsApplarga kim u WhatsAppga jo'natgan chekni, bilet bormagan, inshaalloh bu WhatsApplarga jo'nating, bilet keladi. Bemalol, aka ukalar. Salom va alaykum salom. YouTube'ga ham прямой o'yin qilasizmi? Albatta, albatta. YouTube'ga прямой efir bo'ladi, Instagramga bo'ladi, TikTokga bo'ladi. Yana TikTokimiz bor. Hali usini ham Telegram kanaliga jo'natgan, nimaga ссылка sini tayyorlaganman. Kim xohlaydi, Telegramga obuna bo'lsa, через Telegram ham biz efir qilamiz. Xo'p, bilet bormi yana, akajon? Ha, Baxtiyor akajon, bilet bor, olingiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, aka? Final qachon? Va alaykum salom. Harakat qilyapman. Abdulloh, sog' bo'ling. Toyota 300 bormi 11 mingga? Ha, akajon. Toyota bor, 11 ming so'mlikka biletlarimizga bor. Assalomu alaykum. Kecha 110 mingga bilet olgandim. Uchta bermay beramiz degandi, lekin bitta berishdi. Gaplaringizga ishongandim. Akmal akajon, qarang, shunaqa variantimiz bor. Kim 10 ta bilet сразу oladi, chekini WhatsAppga jo'natadi, Telegram kanalga obuna bo'ladi, Telegram kanalini skrinshot qilib, сразу o'sha chek bilan WhatsAppga jo'natadi, сразу o'sha paytga 10 taga 3 ta bilet boradi sizga. Просто siz tayinlasang 10 ta biletga, uni 3 ta kelmaydi, aka ukalar, uni birta keladi. 10 taga сразу tayinlasang, chek jo'natsang WhatsAppga, Telegramni rasmni jo'natmasang, shu 10 tadan birta bilet подарка bo'ladi. Nima uchunki, men siz uchun harakat qilyaptiman, ham подарка beryaptiman, ham siz Telegramga obuna bo'lasiz, bizni yo'qotmaysiz, aka ukalar. Sizga ham yaxshi, menga ham yaxshi bo'ladi, aka. Assalomu alaykum. Hali ham uch tuhfa bo'lmay bo'layaptimi? Ha, akajon, hali ham uchta tuhfa. Uchta tuhfada nima qilish kerak? Telegramga obuna bo'lish kerak, rasmini jo'natish kerak, сразу o'ntaga biletga pul jo'natish kerak, o'ntaga uchta bilet подарка beramiz. Sizga gap yo'q, Behruzjon. Xuram Sulton, katta rahmat, opajon, sog' bo'ling, opajon, sog' bo'ling, поддержка uchun, opajon. Inshaallohki, opajon, поддержка qilyapsiz. Biz ham inshaalloh harakat qilamizki, biron tuhfa qilaylik, biron подарка qilaylik sizga, opajon. Maydagina подарка bo'lsa, inshaalloh, xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Hali ham tuhfa, ha, bo'lyapti hali ham. Sog'siz, omad sizga, rahmat, opajon. Говорит, привет, привет. Bilet bormi yana? Bilet bor, akajon, bilet bor. Men hammasiga obuna bo'lganman, qanaqa uchta подарка bormi menga? Aka ukalar, kim сразу 10 ta oladi hozir, Telegram kanalimizga obuna bo'lib, rasmini WhatsAppga jo'natadi, 10 tani biletni chekini jo'natadi WhatsAppga hozir. Kim yana hozir oladi, 10 taga uchta подарка beramiz. Qarang, qanaqa arzon bo'ladi sizga. Telegram nomerini bering va Telegram nomeri WhatsAppga yozing или Instagramga yozing, обязательно Telegramni ссылка sini tayyorlayman sizga. Bilet bormi yana? Bale, bilet bor, albatta. O'yin tezroq. Qilinglar, harakat qilyapman. Nima uchun hozir Telegramga hamma obuna bo'lsa, хотя бы 20 000 odam bo'lsa, o'yinimiz сразу tamom bo'ladi. Hozir 8000 bo'lgan, 8000. Shu 3 kun bo'ldi. Shu 3 kun ichiga 2,5 ming подписчик keldi shu Telegramga. Shu men hozir harakat qilyaptimanda, shu Telegramni уже ustida bo'ldim, уже Telegramni hamma ссылка sini odamlarga taratyapman. Inshaallohki, tezroq bo'ladi. Final qachon, aka? Inshaalloh, harakat qilyapman. Taqdir бошад, як билет кати шоҳҷоиза мегирӣ, албатта, акай Меряк, албатта, чубан акаҷон. Xo'sh, aka, pul tashladim, bilet kelmadiku. Dilafruz apajon, kim o'sha aytdimku, 91 46ga jo'natgan bo'lsangiz, bilet kelmagan bo'lsa, hali u WhatsApp blok bo'lyapti, ishlaydi. Bir 2-3 soat javob beramiz, yana blok bo'ladida, shunaqa bo'lyapti. Kim agar shu o'sha WhatsAppdan olgan bo'lsa, bilet kelmagan bo'lsa, новый WhatsApp hozir shu YouTubega закрепить qilganman, apajon. O'sha новый WhatsAppga chekingizni jo'natib, сохранить qilib, обязательно biletingiz keladi bemalol. Biz ham niyat qilib 33 uchta bilet oldik. Sog' bo'ling, apajon, xudo xohlasaki, shohjo'ya yutsangiz, apajon. Aka, qayri kvartira, moshinlar 1 000 so'mlik biletga o'ynaladimi? Ha, akajon, aka, kvartira o'ynaydi, kvartira без ремонт o'ynaydi. Без ремонт o'ynaydi o'yinga. Nima uchunki, remont qilish yana ko'proq pul расход bo'ladi, yana bilet ko'proq bo'ladi. Shuning uchun, aka ukalar, harakat qilyapman. Keyin siz yutsangiz, o'sha kvartirani или pulini olasiz, или, aka ukalar, remont qilasiz, olasiz, aka ukalar. Siz ham bilet oling, moshinlar va sohibiga o'ylang, inshaalloh, inshaalloh. Ho'p, Behruz aka, bir 50 000 so'mga 15 ta bilet olib berasizmi, yana подарка ham berasizmi, aka? Akajon, shu 11 000 so'm birtasini hisob qilib beramiz, qancha bilet bo'lsa sizga, yana подарка sini keyin beramiz. Hamma bir xil olsa, akajonlar, 1000 ta olasiz, 2000 ta olasiz, bir dona olasiz, ikki dona olasiz, o'sha 10 tadan birta подарка. Kim Telegram kanaliga obuna bo'lib, rasmini jo'natadi, yana uchta подарка. Ana narxi shu 11 000 so'm. Men shu shuncha bo'lgan, akajon, biron marta biletni arzon qilganim yo'q, akajon. Shu подписчик borku, o'sha kim bilet oladi, kim olgan, o'sha odamlarga, подписчик larimizga biron подарка qilaman, biron shu bilet ustiga qo'yib beraman. Biron marta men biletni arzon qilganim yo'q. Shuncha o'yin o'tkazaman, biron marta hech kim kutib turmasaki, hali o'yinni bu shu keladi, Behruz biletni arzon qiladi, bunaqa gap yo'q. Men biron marta biletni arzon qilmayman, faqat ustiga bironta bilet подарка beraman или biron поддержка uchun подарка beraman, biletni arzon qilmayman. Shu bir narx oxirigacha boradi, aka ukalar. Nima uchunki, keyin kanalni reytingi tushadi, aka ukalar. Bir marta arzon qilay biletni, keyin aytadi: "Ha, hali kutib turamiz, oxiri kelsa, keyin arzon qiladi, keyin olamiz", deb nima qiladi. Men arzon qilmayman. Kim oxiriga oladi, boshiga oladi, farqi yo'q, bir narx, bir narx ketadi, akajon. Faqat hamma bir xil olsa, shu to'g'ri, aka ukalar. Hamma bir xil bo'lsa, akajonlar, moshina yutasiz, xona yutasiz, pul yutasiz, hammasi bir xil bo'lsa. Aka, сум квартира чанд сума? Акаҷон, суми квартира ҳамин 220, 250 ҳам хеле мешавад, акаҷон, бе ремонт да. Xo'sh, 35 000 so'mlik o'yinni tushuntirib bering, aka. Aziz Azizbek akajon, 35 000 so'mlik o'yinimiz, u boshqa o'yinimiz, u tax o'yin, u отдельно kanalimizga bo'lyapti. Xudo xohlasa, unga ham efir qilamiz. U полностью mashinalarimiz O'zbekistonga и Tojikistonga. Kim u mashina O'zbekistondan yutsa, O'zbekiston mashina beramiz, kim Tojikistondan yutsa, Tojikistondan pul beramiz, aka ukalar. Tojikistonga u o'yinimizda Tojikistonga mashinamiz kamda. Taxo O'zbekiston. Xo'sh, boshqa nima bor hali? Malibu bor O'zbekistonga. Bu mashinalar hammasi o'zbekistonliklar uchun qo'yganmiz. Bu o'yinga bo'lsa, bu 11 000 so'mlik o'yinimizga Tojikistonga ham mashina bor, O'zbekistonga ham. Kim, например, Camry и Cobalt yozamiz prizga. Kim Kim O'zbekistonga yutsa, O'zbekistonga Cobalt beramiz. Kim Tojikistonga yutsa, Tojikistonga Camry beramiz. Keyin Opel и Matiz yozamiz. Kim O'zbekistonga yutsa, Matiz beramiz, kim Tojikistonga yutsa, Opel beramiz. Shunaqa bo'ladi, aka ukalar. Bu o'yinimizga 60 ta mashina emas, 30 ta mashina bor. Просто 30 ta O'zbekistonga turibdi, где-то 30 ta Tojikistonga turibdi, где-то 25 ta O'zbekistonga turibdi. Nima uchunki shoh joiza u трёхсотка miz Tojikistonga-ku, O'zbekistonga qo'yganimiz yo'q. A boshqasi hammasi yarasha, O'zbekistonga ham mashina bor, Tojikistonga ham bor. Shu mashinalar yarasha, kim O'zbekistonga yutsa, чтобы растаможка qilmasa deb, O'zbekistondan mashina beramiz, Tojikistonga yutsa, Tojikistondan mashina beramiz. Qozog'istondan yutsa, u boshqa joyga, Rossiyadan yutsa, pulini beramiz, agar mashina olmasa. Xo'sh, yaxshi niyat yarim davlat, inshaalloh, akajon. Behruz aka, 3000 so'mga 15 ta, 14 ta bo'ladi, endi 3 ta bo'ladi. Keyin yana подарка beramiz, shu ko'p bo'ladi, bo'lib ketadi. Assalomu alaykum, aka, charchamang, aka, sizga omad. Va alaykum salom, Sherzod, sog' bo'ling, akajon. Xo'sh, sog' bo'ling. Taho o'yinini ссылка sini qanday olamiz? Shu Telegramga yozing или Instagramga yozing, ссылка sini jo'natamiz, akajon. Или shu Instagramga Behruz TJ 01 yozing, chiqadi. Behruz TJ 01 yozing, chiqadi o'zi. Behruz aka, efirlaringiz yaxshi. Behruz aka, efirlar yaxshi bo'kayapsiz, g'ayrat qiling, inshaalloh. Aka Bobomurod, katta rahmat. Siz поддержка qiling, inshaalloh, man harakat qilaman. Shu siz поддержка qilasizku, shu siz yozasiz, kommentariy yozasiz, layk bosasiz, men yana qiziq qilib, yana efir qilib, qiziq qilib video qilaman, aka ukalar. Shu настроение zo'r bo'ladi, aka ukalar. Xo'sh, Behruz aka, xo'p, sog' bo'ling. O'zbekiston, по-узбекски тоже могу разговаривать, по-русски тоже, tojiki medonam, tojikam. Assalomu alaykum, brother. O'yin qachon bo'ladi? Xudo xohlasa, va alaykum, harakat qilyapman, tezroq qo'yib. Biz ertaga 10 ta bilet olamiz, xudo xohlasa, narxi zo'r o'zi. Sog' bo'ling, opajon, sizga omad, opajon. Man Umadbek Polipalova. Umadbek akajon, zinda bo'ling, sog' bo'ling. Omad, sizga ham omad, aka. Bo'zi kayba? Xudo har ro'zi bo'zira monim, xabar metim, akajonu, xabardor meshin. Telegram kanalda особенно Telegram kanal obuna shayli, iltimos mekinam, akajon. Allohni ijodingizga barakat, Alloh ijodingizga barakat bersin. Sog' bo'ling, akajon. Aka Dilmurod, sizga ham Alloh barakat bersin, ishlaringizga omad, akajon. Ikkita bilet, bilet do'stim, yagontash naburomad. Aka Mehribon, ин насиб, акаҷон. Хак набуромад, ба ма гунаҳгор шудам, акаҷон. Ин тақдир, насиба, хайр гуфта бигирен. 10 бор мегӯм, туна хайр гуфта гирен. Ин насиба. Одамо ҳазорта мегиран, бурда, одамо ба якта бурд мекунан. Ин насиба. 35 000, 15 000 сумlik o'yin qachon bu final? Xudo xohlasa, finalni qo'ya, xabar beraman, akajon, обязательно. Мошини қиматтарин шоҳҷоизаро номаш чӣ? Номи мошин, акаҷон, шоҳҷоиза Мерседес, чиз, Тойота Land Cruiser 200, 300 кардагӣ қимат мошинмон 200. Хош, где-то 30 000 мерсада, ҳамихел. O'zbekistonda yutsa, pulini olsa ham bo'ladimi? Ha, bo'ladi, akajon, bo'ladi. Assalomu alaykum, kay bo'zi meshad? Va alaykum salom. Xudo xohlasa, ro'zi bo'zira xabar metaman, akajon. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, aka? Toyota трёхсотка qo'ydingizmi 11 mingga? Ha, akajon, va alaykum salom. Ha, aka Davronbek akajon, sog' bo'ling. Moshina qimmatlari xondim, hammasini yaxshi bo'lishi uchun duodamiz. Abdulloh akajon, sog' bo'ling, katta rahmat. Hammangizga rahmat поддержка uchun, katta rahmat. Moshina qimmatlarini ishaxonda akajon. Assalomu alaykum, o'yin qachon? Va alaykum salom. Harakat qilyapman, tezroq qo'y, akajon. Xondim. Behruz aka, 1000 so'mlikda Cobalt mashinasi bormi, niyat qilgandim. Ha, akajon, assalomu alaykum. 11 000 so'mlikka Cobalt bor, aka ukalar. Cobalt bor, Damas bor, Matiz bor, Nexi bor, xo'sh, Malibu bor, elektromobil bor, yana ikkita Neta GT bor. Neta GTni hamma biladi, ikkita Neta GT bor. Shu o'tgan o'yinimizga birta Neta GT qo'ygan edim, hamma qiziq qilib o'sha undan bilet oldi. Shu o'yinga ikkita qo'yganmiz. Agar поддержка zo'r bo'lsa, uchta или to'rtta qo'yamiz. Neta GT. U вообще zo'r mushin. Вообще zo'r mushin. Manga ham bilet kelmadi. Kimga bilet kelmagan bo'lsa, shu WhatsAppdan, akajon, shu 2 kun bo'lgan bo'lsa, новый WhatsApp shu qo'yganmiz. Новый WhatsAppga yozing, обязательно sizga bilet keladi, akajon, bemalol. Yana shu efirni o'chiraman-ku. Kommentariyaga новый WhatsAppni yozib qo'yaman, aka ukalar. U WhatsAppga odamlar ko'p yozyapti, shu uchun, aka ukalar, blok bo'lyapti. Xo'sh, assalomu alaykum, aka, o'yin boshlandi, o'yinda qatnashasizmi? Ammo yutgan bo'lsa, o'zlaringiz xabar berasizlarmi? Ha, akajon, ha, обязательно o'zimiz звонить qilamiz. Еще прямой efirga o'zimiz звонить qilamiz, akajon. Omad, omad, 1000 foizlik energiya tilayman. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Sizga omad, akajon, ishingizga omad, aka. Sog' bo'ling, aka Ahmadbek, sog' bo'ling. Ahmad, aka Ahmad. Xo'sh, привет, aka, любой мужчин будет mashina yutaman. Nasib o'yindan mashina yutaman. Inshaalloh, Azizbek, xudo xohlasa, shu yutsangiz, akajon. Aka, Telegram kanalingizga nima yozing yozgan? WhatsAppga yozing, ссылка sini jo'natamiz, akajon. WhatsAppga yozing, ссылка sini jo'natamiz. Или личка ga yozib qo'ying, WhatsAppini ссылка sini jo'nataman deb, muammosi yo'q. Hozir ham ссылка chiram parto nomsha. Ссылка parto nomsha. Telegram ayku. Поиск meti paydo mesha. Hozir WhatsApp, Instagram, YouTubega yozamiz. Telegramning nomusini yozamiz. Shu поиск ga berasiz, akalar. Поиск ga berasiz, сразу yozasiz, поиск ga chiqadi kanalimiz. Hozir yozamiz. Aka, nasib любой mashina бурд сумша метин. Беғарз шоҷиза, акаҷон, беғарз шоҷиза любой ша пулша мешавад гирифта. Акаҷон, 35 миңда o'yinda nechta bilet olsa, sovg'a beriladi? O'sha 35 ming so'mlikdan o'yinimizga, akajon, shu 10 ta olsangiz, biz bitta bilet подарка beramiz. 100 ta olsangiz, 10 ta bilet подарка beramiz. Shuncha bo'ladi bunga. Nasibingizda nima bo'lsa o'yinimizga. Aka, o'zingizni WhatsApp nomeringiz bering, iltimos. Qaysi nomerdasiz, Diyorbek akajon? Shu WhatsAppga yozing или Instagramga yozib qo'ying, o'zim ko'p o'zim javob beraman, aka. Ko'p o'zim javob beraman, shu WhatsApplarga javob beraman. Личка ga yozib qo'ying, Instagramga ham javob beraman, akajon. Ne, ne. Ne, ne. Ne, hey, nesi poyindi. Behruz 929 53 58. Xo'p, брат, ничего не понятно. Брат jon, savol bering, savolni javob beray. Или WhatsAppga yozing, hammasi понятно bo'ladi. Assalomu alaykum, javob bering. Va alaykum salom, Xurshidjon, sog' bo'ling. Sizlarga omad. Omad, Hafiza opajon, sog' bo'ling. Aka, nasib любой mashina sumsha, inshaalloh. Xondim. Omad, akajon. Sizga ham omad, aka Dilmurod akajon, sog' bo'ling. Men ham sizni Instagramingizdan ham Telegramingizga ham поддержка qilyapman. Sog' bo'ling, Maftuna opajon, sog' bo'ling, sog' bo'ling, opajon. Aka, omad, akajon, sog' bo'ling, akajon. Aka Dilmurod, sog' bo'ling, akajon. Rahmat, Instagramdan ham javob beradi tezda, inshaalloh. Shohista opajon, harakat qilyapman. Shu men успеть qilmasam, bolalar javob beradi. Men harakat qilamanki, o'zim javob beray shu Instagramlarga. Assalomu alaykum, Mehrjon, shuma omad. Va alaykum salom, Shukurjon, zinda bo'ling, minnatdorim, azor rahmat kalom. Aka Shukur Jabborov, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum salom, rahmat, akajon. Брат jon, только газа. Sog' bo'ling, rahmat kalom. Jasurjon, katta rahmat, rahmat kalom. Sizlarga sabab, sizlar sabab bo'lasiz moshina yutay, inshaalloh. Hafiza opajon, inshaalloh. Faqat siz Allohga takya qilib oling. Biz faqat sabab bo'lamiz, biz qo'limizdan biror narsa kelmaydi, faqat biz sabab bo'lamiz. Shu qarang, akajonlar, shu bir xil odamlar borki, shu tamomi shu 5 yil, 10 yil shu pul yig'adi, moshina sota olmaydi. Moshina sota olmaydi. Biron erkak ham, biron xotin ham, biron любой odamda akajon, или kvartira sota olmaydi. Bizni o'yinimizga birta bilet oladi, moshina uradi. Birta bilet oladi или kvartira yutadi. Bu taqdir, nasib, aka ukalar. Nima, aka ukalar? Siz shu bir xil odamlar aytadiki, aka ukalar, shu o'yindan bilet olma, yutmasang puling kuyadi. Fikr qilmaydiki, shu o'yindan bilet olsangiz, siz yutmasang, bir aka yutadi, bir kambag'al, bir nodor yutadi, sizga duo qiladi. Shu yaxshi ham emaski, чем biron diskoteka borib, biron nimaga pul taylab, расход лишний qilib, boshqa yo'lga просто xayr deb bir bilet olib qo'ying. Может, siz yutasiz, может, bir hamsoyangiz yutadi, bir ukang yutadi, akang yutadi, xayr bo'ladi. Bu yaxshi emas, aka. Bizni o'yinimiz shuni harakat qilyapman, shu o'yin xayrli o'yin, harakat qilyapman, o'yin чётко o'tsa, biron muammo bo'lmasa. Men biron odamni yo'lidan nima, yomon yo'lga nima qilib qilmayman, aka. Kim xohlasa olsa, kim xohlamasa olmasa. Просто men aytyapman, kimni puli bo'lsa oling, kimni puli bo'lmasa, biron shakar olish kerak, biron qand olish kerak, biron non olish kerak uyingizga, o'shani oling. Pulingiz qolsa, biron puling qolsa, лишний birta biletga, 10 ta biletga keyin bilet oling, aka ukalar, keyin bilet oling. Нанес ба ҳамун канал нависем, ҳамин канал гуфтем-ку, ба ҳамун канал нависем. Shundoq qiling, aka ukalar. Bu bankdan qarz olib, biron joydan qarz olib, mendan bilet olmanglar, aka ukalar. Xayrlik o'yin, xayr bo'ladi. Просто xohlasangiz, просто xayr qilish, bitta bilet olasiz, mabodo shu Olloh sizga beradi, taqdiringizga beradi, shu o'yiningizga yutasiz. Shu o'tgan o'yinimizga, o'tdiku o'yin, o'sha opamiz yutgan moshinni bir ukasi bilet olibdi. Keyin ukasi akasiga aytibdi shunaqa, akasi или ukasi shunaqa, o'sha ikki erkak bilet olibdi. Keyin o'sha opamiz kelibdi, mehmonga kelib, nima kelibdi, keyin aytibdiki akasiga: "Kel, siz ham bir bilet ol, baxtingizni sinab qo'y", debdi. Keyin o'sha opamiz bilet olibdi, 10 ta bilet olibdi. Qarang, ukasi shuncha bilet olgan, yutmadi, akasi shuncha bilet olgan, yutmadi. O'sha opamiz taqdirga bo'lgan ekan, taqdirga o'sha moshin chiqdi. Qarang, bu taqdir, nasib, aka ukalar. Bir uydan ikkita bola bilet olibdi, apasi yana olibdi, uch odam, birtasi yutibdi shoh jo'zani. Qarang, o'sha pullar qaytib keldi opasiga. U 10 ta или 20 ta olgan bo'lsa, o'sha pul ham qaytib keldi, opasiga keldi, odamlarni ham puli shu opasiga keldi. Shu ham bu taqdir, nasib, aka. Olloh bergan bo'lsa, o'shani yutasiz inshaalloh taqdiringizda. Shu taqdir boshqa, hayot boshqa bo'ladi. Hammasiga katta rahmat. Nabromadisa ссылка напартем, ссылка напарто гуфтем, ссылка намеброям, ссылка chiqmaydi. Ссылка намеброям, зеро ссылка tayyorlabdi bolalar, ссылка chiqmaydi, sizga ko'rsatmaydi или ko'rsatadi, aka? Men ko'ryapmanki, ссылка chiqmabdida, ссылка chiqmabdi. Hozir просто Telegramni odini jo'natadi, siz o'sha. To'g'ri gapiryapsiz, Behruz, sog' bo'ling. Bilet narxi qancha? Narxi biletimiz arzon, aka ukalar, narx biletimiz arzon. Xo'sh, Behruz TJ, Behruz TJ, sog' bo'ling, aka ukalar. Xo'p, bilet narxi siz demak, bilet narxi 11 000 so'm, aka ukalar. Hammasi Ollohdan, hammasi Alloh taqdiringga bo'lsa, inshaalloh yutasiz, akajon. Taqdiringga nima bo'lsa, o'yin qachon, harakat qilyaptimanki, o'yin tezroq qo'y, aka ukalar. Katta rahmat, hammatondan omad, aka ukalar. Akajonlar, zinda bo'ling. Yana biromadingiz. Ay, Telegramni ссылка si kerak bo'lsa, или Instagramga yozing, или WhatsAppga yozib qo'ying, inshaalloh обязательно jo'natamiz. U doktor занг bu. Ro'ji baram kesachun. Dar kesadi, nevri. Зинда бошед, азор раҳмати калон, бародариҷон. Дами дандони курси мехоҳам ховай бираем биканем, ки пагаи қадар наша. Biz har doim поддержка da. Xo'ram Sulton, katta rahmat. Sizga ham omad. Sizga ham omad, o'yinni barakatli ham xayrli bo'lsin. Omin, omin. Maftuna opajon, sog' bo'ling. Hammangiz rozi bo'lsin shu o'yindan. Men qancha shu bilet sotamiz, bichisini o'zim olaman, akajon. Shular rozi bo'lsin. Hamma boshqa pullar, nima priz qo'yaman, nima bo'ladi, hammasi sizniki bo'ladi, aka ukalar. Aka, mini o'yinda qanaqa prizlar bor? Akajon, kim xohlasa, mini o'yinga ishtirok qilsa, mini o'yinimizga bilet shu 500 ta bo'ladi, 400 ta bo'ladi. Ularga shu har kuni o'yin bo'ladi. Shu 2000 rubl, 5000 rubl, 10 000 rubl, 50 000 rubl, shunaqa bo'ladi prizlari. U biletda 200 rubl bo'ladi shunaqada. Bu har kun bo'ladi, har kecha, har kecha shu. Yutding, сразу pulini jo'natadi. Biletlarni hammasini o'qiymiz. O'sha kapsula прямой efirga bo'ladi. Shu bilet olasizki, sizga bilet jo'natadi. Hammasini прямой efirga kapsul qiladi. Keyin shu o'yin o'tadi-ku, hammasini dona ba dona, hammasini falon, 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 falon deb hammasini прямой efirga ko'rsatadi. Ro'yxati chiqadi, keyin prizlarni hammasini topshiradi. Tamom. Zo'r, barakatli bo'lsin, hammaga omad. Omad sizga, akajon. Aka, 10 ta olsak, uchta bilet qo'shasizmi? Ha, aka Ulug'bekjon, Ulug'bek, hozir kim 10 ta bilet olsa, Telegramga obuna bo'lib, rasmini jo'natadi WhatsAppga, chek bilan, обязательно 10 taga uchta qo'shib beramiz, aka ukalar. Xo'p, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom, Shahzod, sog' bo'ling. Xo'p, 22 dekabr olgandim bilet, o'yin bo'ldimi? To'g'ri, akajon, hali o'yin bo'lmagan yo'q, akajon, bo'lgan yo'q hali. Xudo xohlasa, o'yin qo'ya xabar beraman. Bilet bor, olingiz. O'yin intizorlik kutyapman, inshaalloh. Shahnoza opajon, inshaalloh, xudo xohlasa, shohjo'da yutsangiz, opajon. Laykni bosinglar. Mini o'yinga qanday tashlaymiz? Mini o'yinga hali yana videolari chiqadi. WhatsAppga yozib qo'ying, inshaallohki, mini o'yinda qanaqa ishtirok qilaylik deb, keyin WhatsApp jo'natamiz sizga. Mini o'yin boshqa kanalimizga bo'ladi, yana videolari ham chiqadi, inshaalloh. История ham qilaman, xudo xohlasa. Salom, boboi Behruz, рӯзи бозӣ наздик омад. Ва алайкум салом, Орифҷон. Ҳаракат мекунам, акаҷони ман, ҳаракат мекунам. Рӯз шамоно бекор буда ё кор дода? Дигаш кор дода, кор мекунем. Бисёр гап задан, дандон дар. Ака, тоҷикиш бигӣ, шалвар кади. Саид акаҷони ман, зинда бошед. Саид Саидов, ҳаракат мекунам, ман узбек гап занам, тоҷик гап занам, акаҷон, ҳаракат мекунам, барои ки мардуми Ӯзбекистон бисёр билет мехарад. Боз саволам мешавад, ҷавоб метиҳем, акаҷон, гап не, савол тиҳем, ҷавоб метиҳем. Бехруз ака, гап yo'q, омад, sog' bo'ling, akajon, ҳазор раҳмат калом. Мен тоҷикман, ҳама билад. Ҳаракат қилотан ӯзбекча гапирай, бародарҷон, ҳаракат мекунам ӯзбек гап занам. Хуб, sog' bo'ling. Мардуми Тоҷикистон, мардуми Ӯзбекистон зинда бошед. Ҳазор раҳмат ҳама шумо барои дастгирӣ. Худованд нигаҳбони ҳамат боша. Билет ҳаст, гирифтан гирем. Ҳама инстаграмдаги видеолаringizga лайк бостим. Katta rahmat, akajon, sog' bo'ling. Говорит привет, зинда бошӣ, Мақсудҷон, зинда бош, akajon. Mini o'yin qachon boshlanadi? Mini o'yin, xudo xohlasa, bir shu bir kundan keyin, xudo xohlasa, harakat qilamiz, boshlaymiz. O'zbekistondan o'ynasam bo'ladimi? Albatta, любой joydan o'ynasangiz bo'ladi, akajon. 35 ming bilet narxi o'yinni qachon bo'ladi bu o'yin, akajon? Xudo xohlasa, yana efir qilaman, o'sha kanal bilan efir qilib aytaman. Qancha bilet qoldi? Hali bilet ko'p bor, akajonlar. Assalomu alaykum, aka, сози, хуби, падару модар созай. Финал кай мешавад? Гуфтем, аниқ мекунем, аниқ нашидаи. Бехрӯз бомба. Акай Муродҷон, салому алайкум. Ва алайкум салом, акаҷон, худованд нигаҳбонтон боша, акаҷон. Ҳаракат кардастам, рӯз шамонам, иншоалло, хабартон метиҳем, акаҷон. Шумо дастгирӣ кардан гирин, Телеграм каналда обуна шуда бистен, иншоалло, бо рӯз бузарамонам хабар метиҳем, акаҷони ман. Мини o'yin nima, поддержка qilamiz, sizdan faxrlaymiz, inshaalloh. Rahmat, akajon, rahmat, opajon, inshaalloh, Alloh rozi bo'lsin sizdan. Shuncha odamlarni xursand qilyapsiz qilganing uchun sog' bo'ling. Sog', Maftun opajon, sog' bo'ling. O'zbekistondan yutganlar bormi? Ha, akajon, O'zbekistondan yutganlar bor. Shoh joizani O'zbekistondan yutgandi, olib borib topshirganmiz. Yana obuna bo'lganman kanalga kirib, biror savol bo'lsa, o'sha opamizga savol bering, inshaalloh, javobini olasiz. Surxondaryodan yutgan, Boysundan, Surxondaryo Boysundan yutgan shoh joizani yana bir ukamiz. Mitsubishi urdi. Jizzaxdan olib borib topshirdik, pulini oldi, topshirdik. Xo'p, videolar bor, ko'ring, tomosha qiling. Barcha reklamalaringizni bir o'zbekcha, bir tojikcha reklama qiling, брат. Обязательно, akajon. Birta video o'zbekcha chiqadi, birta video tojikcha. Hammangiz bilasizki, men отдельно kanalimiz, aktivimiz, o'zbekcha aktivimiz bor, отдельно tojikcha bor. Kim O'zbekiston olg'a kanalimizga obuna bo'lganda, Beruz original kanalimizga obuna bo'lganda, полностью узбекский javob beramiz, узбекский efir qilaman. Kim Behruz TG o'nga obuna bo'lganda или Behruz to'rtta to'qqizga obuna bo'lganda, u kanalimizga, Instagramga, ularga faqat tojikskiga javob beraman, akalar, чтобы nima bo'lmasa, savol bo'ladiki, узбекский savol bo'lsa, ссылка узбекский javob beramiz, tojikskiy bo'lsa, tojikga javob beramiz. Inshaalloh, bu safar men yutaman, inshaalloh. Maftuna, xudo xohlasa, opajon, inshaalloh. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum salom, Jamshid, sog' bo'ling, akajon. Aka, zinda bo'sh, minnatdorım, aka, akajonim, akay Said, Said Saidov akajon, rahmat kalom dastgiri. Ishlaringizga omad, Behro'zajon, sizga va komandangizga gap yo'q. Sog' bo'ling, opajon, sog' bo'ling, katta rahmat, sizga omad. Ба тоҷикӣ мошин ҳастай, брат ҷон? Албатта, ака Жасурҷон, албатта, ҳаракат кунед, ҳаракат кунед, ки ин боиса бисёр Ӯзбекистон бисёр билет гирифтеста, шумо ҳаракат кунед, акаҷон, бисёр билет бигиред, қамшин кунед, мардуми Тоҷикистон дастгирӣ кунед, иншоалло, ки насиб чизе ки бошад. Бизгаям оқин, ака, biznikiyam o'qing. O'qiyaptiman, hamma smslarni javob beribman, harakat qilyapmanki, tezroq javob beray, akajon, успеть qilmoqchiman. Bir xil gap нест, aka. Telegramda hastim, Youtubeda hastim, WhatsAppda hastim. Умедворам, аз Аллоҳ ноумед намекунам, акам, ба пеш, иншоаллоҳ, ҳамаро Худо дидест, ака, ҳақа ба ҳақдор расон, мо аз ту розӣ, ба пеш, ака. Миннатдорам, иншоалло, акаи Муродҷон, иншоалло, акаҷони ман, насиби касе чизе ки боша, акаҷон, оши ҷонтон шава. Фақат ана бозие ки ман мемонам, акаҷон, ҳақ ман ҷудо мекунам, мондагиш насиби касе ки боша, акаҷон, оши ҷонтон шава. Гап нест, брат ҷонам, раҳмат калон, ҳазор раҳмат калон, акаи Ҷасурҷон, раҳмат калон. Ассалому алайкум, yaxshimisiz? Va alaykum salom, Ramziddin, sog' bo'ling, akajon. Акай Умедҷон, привет. Бехрӯз ака, sovrin yutsam, sizni mehmon qilaman, inshaalloh. Akay Abdulqahhor akajon, xudo xohlasa, inshaalloh, yutsangiz. Hammangizga katta rahmat, hammangizga omad, inshaalloh, efirda o'chiraman, aka ukalar. Hammangizga omad, xudo xohlasa, yutsangiz. Harakat qiling, laykni bosinglar. Yana aytib o'taman, aka ukalar, kim hozir 10 ta bilet oladi, uchta bilet подарка beramiz. Telegramni rasmini olib, WhatsAppga jo'natadi ki, obuna bo'lganman deb, 10 ta bilet сразу oladi, uchta qo'shib beramiz. Kim WhatsApp, shu WhatsApp qo'yganmizku, shu WhatsAppga yozadi, chek или отправить qiladi, inshaallohki, shu kecha biletlaringiz keladi. Ana u WhatsAppga kim bilet, chek jo'natgandi, 930 03 91 46, o'sha WhatsAppga chek jo'natgan bo'lsangiz, bilet kelmagan bo'lsa, hozir sizga WhatsApp jo'natganmiz, shu WhatsApplarga yozing, chekni jo'nating, обязательно biletlaringiz keladi bemalol malol. Menga birta bergandingiz, ha, birta kelgan bo'lsa, inshaalloh. Hozir nima bo'ldi, aka? Просто Telegram, kim Telegramga obuna bo'lyapti, yangi shu video chiqdiku, shu kim Telegramga obuna bo'ladi, hozir 10 ta bilet сразу oladi, keyin uchta bilet подарка bo'ladi. Eski kim 10 ta olgandi, 20 ta olgandi, 100 ta olgandi, ularga shu 10 tadan birta подарка borgan, tamom, boshqa bormaydi. Kim yangi oladi, o'sha odamlar oladi, yangi odamlar oladi. Kim oladi, Telegramga obuna bo'ladi, 10 tasiga uchta qo'shib beramiz. O'zbek kassa bormi? O'zbek karta bor, albatta. Behruz Jolimson, Xorazmdan salom. Va alaykum salom, xorazmlar, xorazmliklar, akalar, katta rahmat поддержка uchun. Assalomu alaykum, aka, finalga Qoldimi? Va alaykum salom, Sarvar. Обязательно harakat qilyapman, tezroq qo'yay o'yinni, xudo xohlasa, inshaalloh. Hammangizga omad, harakat qilaman. Biron savol bo'lsa, yana Instagramga yozib qo'ying или WhatsAppga yozib qo'ying, javob beramiz. Xudo xohlasa, hammangiz shohjada yutsangiz, moshina yutsangiz, pul yutsangiz, hammangizga omad. Bilet bor, olingiz. Hamma tomon omad, birodarjon. Xudo nigahboni hammasi bo'lsa, faqat xayr deb olinglar. Sog' bo'ling.